BYD Champion'ni puli yengilrog'ini, arzonrog'ini qidirib yurganlar uchun bizda to'g'ridan-to'g'ri egalaridan navbatdagi BYD Champion avtomobili sotuvda 2023-yilda ishlab chiqarilgan, salondan barxo'r haydalgan, bu toza elektr 605 taligi, bosib o'tgan masofasi, probegi bor yo'g'i 24 000 kilometr. Mashina ideal holatda turibdi, ko'rishingiz mumkin. Holat urinib qolmagan, juda ham yaxshi haydalgan, akkuratli haydalgan. Kuzov deyarli toza holatda, bitta pitnosini hisobga olmagandi. Pitno joyi mana shofyor eshigini mana shu joyida ozgina bo'yalgan joyi bor. Arzimagan melish narsa uchun qolgan joylari toza, bemalol tekshirib olishingiz mumkin. Balon holatlari ham zo'r holatda turibdi. Saloniga keladigan bo'lsak, juda ham akkuratli salon. 24 ming yurgan mashina saloni ko'rishingiz mumkin. Qirg'izilib ketmagan. Sidinalari ham zo'r holatda, rul holatlarini ham ko'rishingiz mumkin. Akkuratniy, приятный salon. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 21 900 $. Telefon raqamlarini pastda qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar, kelinglar, ko'ringlar, baraka qilib olib ketinglar. Manzil Toshkent shahar.